Toy, Rajab Bek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Yaxshingizlarmi? Rahmat. Assalomu alaykum, Bek Buxotani a'zolari va China Motors'ning aziz muxlislari. Xullas, ko'rib turibmiz, o'sha yangi partiya kirib kelyapti, to'g'rimi? Shunday o'kiryapti. Va mana bu tomonda o'sha mana joylashtirilyapti avtomashinalarimiz. Mana. Xudo xolasa, ulgurib qolish kerak ha bulardan. Shunday aka. Ma'nuiylashim bo'yicha yanada sifatli va komfort va qulay tarzda ishlab chiqarilib kelyapti. Shunday. China Motors'ga mana bu chakman avtofurgonlarimiz. Xo'p, endi o'zi bularni joylashtirib olingandan keyin bir boshidan qulayliklar haqida, komfortliklar haqida, nechta tonna yuk ko'tarishi, hammasi haqida bir ma'lumot beramiz anasmi so'rashlaringiz. Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkir Bek. Aziz obunachilar, China Motors kompaniyasiga bizda Toshkent shahriga ko'rib turgan chakman avtomashinalarimiz katta partiyasi kirib keldi. Xudo xolasa, tayyor nalichda bor. Kelib turib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Xullas, ko'rasizlar, ma'qul keladigan bo'lsa, o'zimizni ona yurtimizga ham, musofirga bormasdan turib, mana shu yerga ham, mana shu avtomashinani olib turib, oila tebratsangiz bo'ladi, orzu havas qilsangiz bo'ladi. Chakman brendi O'zbekiston ichki bozorida, xo'p, O'zbekiston iqlimida o'zini ko'rsatdi. Bozorda ham va nima deydi, o'zimizning iqlimimizda ham, issig'imizda ham, sovug'imizda ham bemalol avtomashina o'zini ko'rsata oldi. Xullas, chakman 53 minglarimiz, bartavoylarimiz, avtofurgonlarimiz, shtorkalarimiz hammasidan mavjud. Kelib turib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Samiglavni naqd pulga, kreditga, lizingga va pul ko'chirishga xarid qilishingiz mumkin. Avtomashinalarimiz nalichda bor, olasiz 100%, 200% metan o'rnatsa bo'ladi azizlar. China Motors kompaniyasining o'zini gaz servisidan gazni o'rnatib turib, bemalol soqqani qilsa bo'ladi. Hammalaringizga mana shunaqangi avtomashina nasib qilsin degan holatda videomizni boshladik. Musofirdagi akalarimiz sog'-salomat oila bag'riga yorug' yuz bilan kirib kelishdik. Hammalaringizga nasib bo'lsin. Qani videomizga marhamat. Beshta keldi hozir. Bu yoqda hozir barta o'ylar ko'rgan bo'lsangiz, orqada avtofurgon bor. Avtofurgon shtorka tentofdan o'tiribdi aka. Aha. Orqada turibdi. Xo'p, hozirda ayni momentda nechta kirib keldi China Motors'dan? Ayni momentda 21 ta kirdi. 21 ta? 21 tadan qayta bir 10 tasi yo 8 tasi sotilgan aka. Aha. Xo'sh, 10 tadan ziyodisi sotilmagan. Sotilmagan. Tayyor bor nalichida. Kelsangiz, sizni olib ketib bilamiz. Bemalol kelib, ko'rib olib ketsa bo'ladi. Dastavka qilinmaydi. Nalichida bor. Dastavka qilinmaydi deysizmi? Tutilmaydi. Ha, tutilmaydi. Xullas, nalichida bor avtomashinalarimiz. Naqd pul, pul ko'chirish, kreditga olsak bo'ladi, to'g'rimi? To'lov usullar kelsa agar, kredit, lizing bo'lsa, tanish banklarimiz va tanish mikrolizing firmalarimiz bor. Pastdagi raqamlarga aloqa chiqsalar, to'liq ma'lumot beramiz aka. Aha. Xullas, mana o'ylashim bo'yicha o'sha ulgurib qolish kerak. Şunda. Endi hozir bular necha tonna yuk ko'taradi, Rajabbek? Xo'p, Xitoy tomonidan aka, dokumentda yozilgan 18-20 tonnacha ko'taradi bemalol. Aha. Lekin hozir damda aka, o'z bilasiz, qonun yangi chiqqan. 14 tonna yozib beradi tex pasportda, dayin o'zi, bizda emas aka. Dayin o'zi yozib beradi. Atak 20 tonnadan oshiq 25 tonnagacha bemalol yukni ko'tara oladi. Bemalol aka. Avtomashinalarimiz. Shunday. Qo'yib, hozir avtofurgonga yangilik bo'lgan, hozir avtofurgonimiz ham kelsa, ko'rsatamiz. Spanla o'zgargan anchagina. Kabina ichidan va tashqarisidan ancha o'zgarishlar bor aka. Xudo xolasa ko'rsatib o'tamiz uni ham. Ha, mana. Qo'yib, ana endi keling. Tashkent China Motors kompaniyasi shu mijozlarga qulaylik qilish maqsadida har xil komplektatsiyadagi yuk avtomashinalarini, chakmanlarni kirityapti, to'g'rimi? Shunday. Kimga, masalan, faoliyat turiga qarab, kimgadir bartavoy kerak, bartavoy mana kirib kelyapti. Kimgadir avtofurgon kerak, avtofurgonlardan kirib kelyapti. Bortli, tentli hammasidan mavjud, to'g'rimi? Hammasi bor aka, hammasidan o'tib kiryapti. Aha. Xullas, nima deydi? Muammo bo'lmaydi. Muammo bo'lmaydi. O'kirakda hozir to shakman furgon kelguncha bartavoy ko'rsatamiz, xudo xolasa. Aha. Kimkidan keyin uni ham mana chiroyli qilib azob beramiz. China Motors kompaniyasiga yuk avtomashinalarimiz, chakmanlarimiz kirib keldi, xudo xolasa. Mana o'ylashim bo'yicha olib, maza qilib oila tebratsa bo'ladi o'zimiz ona yurtimizga. Uka, bularga metan qanday o'rnashadimi? Metan 100% o'tadi aka. O'zimizning gaz servis xizmatimizdan bor. Xo'p. Xudo xolasa, qo'yib beramiz. 1 yil garantiyasi bilan birga. Aha, 1 yillik garantiya bilan birgalikda. Undan tashqari o'kir aka, 12 ta bo'layotgan servisimiz bor. Servisdan umuman bo'lmaydi. Xo'p. 12 ta viloyatga, O'zbekistonning barcha viloyatlariga servis xizmatlarimiz mavjud. Servisdan muammo yo'q aka. Mana. Xo'p, azizlar, mana ko'rib turibsizlar. China Motors kompaniyasi hozir avtomashinalar
joylashib olgandan keyin biz bir boshidan komfortligini, qulayligini ko'rsatamiz. Qaysi birdan ko'rsatamiz? Barta. O'tamiz. Yuring. Hozir. Barta o'yini ko'rsatamiz, chunki barta o'ylariga ham kattagina o'zgarishlar bo'lgan azizlar. Mana. Pasajir tomonidan keling, bismillah. Salon qismidan ko'rsatib o'tamiz aziz obunachilar. Vay vay, yaxtakgina, muzdakgina. Yo'q. Kansaner endi o'chibdi-a buni. Kansaner endi o'chishi kerak. Ha. Muzdakgina ekan. Xo'p, bu 7.5 metrli barta uyimiz. Aha. Aha. Karobka. Necha bosqichli karobka? 8 bosqichli. 8 bosqichli. 4 ta panelni. Aha. Android monitor, zadin kamer yo'qsangiz ham bo'ladi. Aha. Yo'llarda muzika eshitib, klip ko'rib ketsangiz ham bo'ladi, undan ham yo'q. Multrulla o'rnat, multrul bo'lib kelgan endi. Qo'shib o'rnatilgan aka. Aha, mana multrul. Faqat chana motorsada shunaqa bo'ladi. Bir kitni berasan shu. Kaliti nima? O'zing olasanmi? Yo, bir kitni ayirib qo'yadi. Spani. Mana. Ha, ostini yana salamiz. Xo'p. Tepada nima? Shkaflarimiz. Shkaflarimiz bor. Aha. Mana. Yük nima qilish uchun uzoq yo'lga chiqqandan keyin buyumlarimiz qo'yishimiz uchun nimalarimiz, shkaflarimiz, ruchniy aka va jistorimiz, ko'rsangiz, undan bor. 3 ta odam bemalol ketsa bo'ladi. Haydovchidan tashqari yana 2 ta passajer bemalol joylasha oladi. Kattagina spalimiz. Xo'p, avtomashinaga konditsioner bor, to'g'rimi aka? Konditsioner, isitish sovuq tizimi hamma narsasi bor aka. Mana. Xo'sh, mosni ayirish, mosni qo'shish, kabinani ko'tarish. Xo'sh, kabinani ko'tarish, signal. Signal shahar ichi va shahar tashqarisi. Xo'p, bundan tashqari chiroqlar mana ko'rib turibsizlar. Xo'sh, samiglarni mana multrul qilib o'rnatib, uje yangilik qilib kelindi. Chakman L3000 avtomashinamizga. Xo'p, mana keyingi avtomashinamizda mana joylashyapti. Xo'p, keling uka, salonni ko'rsatib o'tdik qo'ldan kelguncha. Ana endi o'rindig'imiz. E'tibor beramiz, o'rindig'imiz havoli. Mana. Aziz do'stlar, mana bu Chakman L3000 ni kabinasi kattalashtirilgani. Mana. Kabinani kattalashtirilgani mana bu. Mana. Xo'p, Rajabbek. Davay aka. Bu avtomashinalar joylashib olguncha mana shu barta o'yini bir ma'lumotini berib o'tsak. Xo'sh. 10 ta shpilkadan iborat. 5 kamer balonlarimiz 12 22.5 motorimizga metan propan o'rnatsa bo'ladi. 100% ishlaydi. Xo'sh, qanaqa motor? Vichay motorda. Vichay motor. Buni shoferlar o'zlari bilishadi. Vichay motorda 100% metan tushadi. Rezervni, vozlug'ni bachoklarimiz bu yerda akkumulyator joylashgan. Xo'sh, ramasiga e'tibor beramiz. Ramasi aka, mazaklovka olingan. Aha. Ramalarimiz zaklovkada olingan. Zaklovkada emas. Svarkada emas, haqiqatda ham. 10 tala baloni ham mana shunday yumshoq 5 kamer. Resorlarimiz bu mannik, to'g'rimi? Resorlarimiz mannik aka, resorlardagi 60 tonnalik pritsellarni 25 tonnalik samosvalni resordan qo'yilgan aka. Buni oddiy resor emas aka bular. Shunaqa. Mana. Zapaska ham xuddi shunaqa. Ramaga e'tibor beramiz, ramaga. Aziz obunachilar, ramamiz 2 qavatdan iborat, eng oxirigacha mana. Mana. Ko'rib turibsizlar, ostki qismlari. O'kiraka, bular ham bitta yangi bo'lib kelgan. Oldinlari xabaringiz bo'lsa, furgonni barto tentovka bo'lsa ham 240 razmi edi endiga. Hozir bularning hammasi 2.5 kelyapti. Barto o'yma. 2.5 bo'lib. Shunday barto o'yma, tentovkami, furgon farqi yo'q aka. 10 sm kuzovni eniga kattalashdi. Kattalashtirilgan. Xo'p. Keling, bu tomondan o'tamiz. Bortni ichini bir ko'rib o'tamiz hozir sizlar bilan birgalikda. Mana. Kuzovda ichi. Xo'p, endi bu avtomashina bilan nima qilishimiz mumkin? Qishloq sharoitida stroy material tashishimiz mumkin. Stroy material, terak, yog'och, yo'llarga barullar toshishimiz mumkin, stalvar toshishimiz mumkin. Plitalar toshishimiz mumkin. Shunaqa. Xo'p, undan tashqari press samon toshishimiz mumkin, chunki bu kuzovi ochiladigan kuzov. Shunday. Xo'p. Xullas, bu kuzov bilan libboy ish qilsak bo'ladi. Shunday. Balandligi 1 metrmi? Shunday. Balandligi 1 metr, anchagina yopiq 1 metr. Xo'p, uch tomondan ham aka ochilsa bo'ladi. Ha, to'rt tomondan ochilsa bo'ladi. Bemalol. Mana. O'zlaringiz ko'rib turibsizlar, obunachilar. Xo'p. Yoqilg'i baki, AdBlue qurilmasi, vozlug' bachoklari va mana bu kabinaning ostidagi avtomashinamiz turbinamotor, to'g'rimi? Turbinamotor aka.
motori turbina. Turbina bo'lgandan keyin anchagina kuch bo'ladi avtomashina. Xo'p. Endi mana shu nech pul? Shuni o'zi aka. Barta bor. 1.5 metrlik narxi 40500. 40500. 7.5 metrlik. Buni barta o'yini 9 metrligi ham bormi? Undan 9 metrligi ham bor. Barta o'yin, ana shuna ochig'ini. Shunday, shunday aka, shunday. Undan 41500. O'sha narxi 41500. 9 metrligini. Xudo xolasa, sizni kanalingiz Bek Buxoro kanalidan kelsalar, chiroyli stikka va bonuslar qilib beramiz aka. Aha, nasib, xudo xolasa. Sovg'alar bilan chiroyli holatda xizmat ko'rsatasizlar degan. Sizning nomingizdan chiqsa. Nasib, xudo xolasa. Endi Rajabek avtofurgonni ko'rsatib o'tamiz obunachilarimizga. Avtofurgonlarimiz hozir bu yerdagi masalan bor avtomashinalarimiz Chakman, Bartavoy va mana bu Jaklami. Bizda ham bor aka, Jakning furgoni va Bartavoy ham bor. Xohlasalar bittalik kabina, xohlasalar dubl kabina. Xo'p, bu narxi necha pul? Buni narxi 26 mingdan boshlanib 29 minggacha. Xullas, yuk tashish uchun mo'ljallangan orqasi qo'sh balonlik Jak avtomashinalarimiz, to'g'rimi? Mana. Xo'p, aziz obunachilar, mana hozir sizlarga avtofurgonimizni ko'rsatib o'tamiz. Chakman avtomashinasi O'zbekistonda o'z o'rniga ega bo'lgan. Xo'sh, sinovdan o'tgan o'kir aka. Sinovdan o'tgan, issig'imizga ham, sovug'imizga ham bemalol chida oladigan mana shu avtomashina. Zdravstvuyte. Assalomu alaykum. Mana. Xo'p. Qani avtofurgonimiz? Yo'q. Avtofurgonimiz bu yonda. Hozir buni ham olib o'tamiz. Shu shofer akalaringizdan bitta intro olsak nima deysiz? Yaxshi bo'lardi aka, bular Qozog'dan ham kelishgan. Takroras. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi kelishlar. Assalomu alaykum. Qaysi mashinada keldingiz? Barta o'yini. Barta o'yinimi? Barta o'yin mashinada. Barta o'yini. Qo'y. Barta o'yin mashinada. O'l chut-chut. Это интервьюдай. Qanday mashina, yaxshimi? Mashina yaxshi mashina. Motori mashina, motori mashina. Motor mashina. Ha, motor mashina. Hech qanaqa kamchilik bo'lgani yo'q, to'p. Kamchilik bo'lganda yo'q qo'ya. Ana sizlarga ekonom bo'ladi ekan sizlarga. Sizlarga ekonom bo'ladi. Bo'ladi ekan. Chunki bu injektor. Ha, injektor. Euro 5 standarti. Standart. Shunaqa. Avtomashina sizga ma'qul bo'ldi. Menga ma'qul edi. Tek gap yo'q, to'g'ri. Boshqalarga tavsiya qilasizmi? Yo, alsa bo'ladi, yaxshi mashina bo'lsa. Yo'q emasmi? Tirchilikka yaxshi mashina, tirchilik qilganga yaxshi. Ha, tirchilik qilganga yaxshi mashina, haqiqatda ham. Oila tebratsa bo'ladi, tirchilik qilsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Zo'r, samiglarni yangi. Yangi, yangi. Ha, samiglarni yangi mashina. Xullas, mana aziz do'stlar, shofer akalarimiz o'zlaridan mana ko'rib, ma'lumot eshitasizlar. Rahmat to'g'ri sizga. Salomatlik, oq yo'l. Xo'p, mana aziz do'stlar ko'rib turibsizlar, mashinalar uje joylashdi. Hozir avtofurgonni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, aziz do'stlar, mana chakmanlarimiz va perigonchi shofer akalarimiz mana hozir tushdi. Xo'p, hozir bizga endi Rajabek avtofurgonni ko'rsatamiz obunachilarimizga. Xo'p. Yangilik bo'lgan va qulayliklar bilan birgalikda kelgan. Shunday. Chakman 9 metrlik bu shtorkamiz aka. 9 metrlik shtorka L3000 varianti, to'g'rimi? Shunday. Xo'p, ramalari hammasi bir xil, o'z bularni ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Salon qismiga qulf agan bu. O'tirib-o'tirib bitta gapni aytib o'tish kerak. Xo'p, bu bitta mijozimiz kelgan. Aha. Ismlarini aytib o'tay. Aha. To'rkuldan. Aha. Donyor og'a degan odamniki aka bu. Akamizniki. Xudo xolasa kelasi hafta bu mashinani ketadilar, to'rkullar. Xudo xolasa. Hozir qaytib ketamiz. Xo'p, mana eshigini ochib oldik shtorka avtomashinamizni. Ana endi salon qismiga o'tamiz. Salonda nima bor? Xo'p, salon yangilik bo'lgan, do'st. Salonida yangilik bo'lgan avtomashinamizni. Xo'p. Mana. Chakman avtomashinasiga ilgari bilardik, bitta spanli bilan. Ana endilikda ikkita spanli bilan bemalol Chakman avtomashinamiz va mana bunaqangi multirullar bilan. Xo'p, buni narxiga o'zgarish bo'ldimi, Rajabbek? Bu narxi o'zgarish bo'lgan aka. Bu bitta kabinani spanlisidan mazaka, o'tirgan bo'lsangiz, buni sidinasidan o'zgarishlar bor aka. Vozduxlik. Vozduxlik. Sidina. Shunday. Xo'sh, multirul. Multirul aka. Mana, yesabi. Operatorga bitta kabinani aytib chiqish kerak, multirul va avtonom aka, va do'q spanlar aka, bitta faqat China Motors bor. Aha. Multirulli. Aha. O'sha hech nima yo'q aka biz. Xo'p. Mana monitor, Android monitor, uh-huh. Signal, shahar tashqarisi, shunaqa kunkalari,
Kuş resorna evet mosna ayırış kuş iş kondisyoner. Kondisyoner. 8 bos kişilik karobka. Mexanika. Ruchnik razdushni tomizlar ha bu. Ruchniklari mana bu ham qo'shib beriladi ha. Shunday. Men qo'shib beriladi aka. Qo'shib beriladi. Spalni endi bu o'zgarish bo'ldi. Kabina yuqoriga ko'tarildi anchagina va avtomashinamiz visok kabina bo'ldi. Shunday. Ya'ni katta kabina. Mana bu yerga mana shkaflar. Bemalol mana ko'rishlaringiz mumkin. Uzoq yo'lga yurgandan keyin buyumlarni qo'yishga kattagina shkaf qo'yib, xuddi shunaqa. Va mana buni ochiq shkaflarimiz ham bor. Ko'pchilik sizda bilsangiz, turakcha o'tganlar aytardi, shakmani duh spalnisi yo'qmi, favqga o'xshagan deb. Aha. Zakaz bering, ana aka duh spalni olib keldi aka. Mana. Favqga o'xshagan komfort va yumshoq. Shunday. Bu favdan ham menimcha anchagina komfortli yuqori, to'g'rimi? Shunday aka. Oynalarimiz knopkada elektroni, elektropaket. Mana bu nimalarga parda qo'ysak bo'ladi mana. Parda qo'ysanglar bo'ladi, joylari bor aka. Joylari даже qulaylik qilib tayyorlab qo'yilgan mana. Shunday. Mana mana shunga pardalar ildiriladi va bemalol mana shunday kurgom yotgan paytga nimani spalni tortib qo'yib, avtonomkani yoqib, qishki kuniga, yozgi kuniga konditsioner, qishki kuniga nima, avtonomka. Avtonomka bor. Xo'p, mana. Xullas gaz bo'lsa bo'ldi, ketaveramiz. Gaz ustanovka qilib. Shunday. Hozir bularni aka bitta kabina va duh spalni kabinasi ham bor aka. Ikkala narximizni bir xil qo'yib qo'yamiz. Narx buni necha pul? 44500 qilib qo'yganmiz. 44500. Visok kabina 2 spalnlikni ham narxi bir xil, bittalik spalnlar ham narxi bir xil. Boshqalarga o'xshab narxini 2000 3000 qimmat qo'yasizlar aka, biz bir xil qo'yganmiz aka. Xullas, buni komfortligi anchagina yuqori. Bu talabga binoan zakazga asosan keltirib berib bilasizlar. Shunday aka, hozircha nalichda bor, kutilmaydi, to'lov qilinadi, olib ketiladi. Endi bu visok kabina nalich to'lov bilan kelgan. Shunday. Xo'p, endi yana kiryapti ham o'zingda. Kiryapti yana bor. Kiryapti bor aka, bor. Undan muammo yo'q. Erkin savdoga bor. Bor. Gap yo'q. Xo'p, aziz o'g'lanchilar, mana endi tushib avtomashinamizdan qolgan ehtiyot qismlarini ko'rsatamiz. Xo'p, Rajabbek ukam. Bu endi China Motors'ni avtovozlari. Avtovozlarimiz. 17 metrli, bemalol o'tkirar aka, 8 ta mashinani o'zining ichida oladi. Avtovozimiz 8 ta yengil avtomashinani bemalol ko'tara oladi. Bemalol. O'tkirar, bu avtovozlardan Hyundai avtosaloni va o'zimizni GM avtosalonlari olganlar. Va hozirgacha olishyapti. Даже GM ham olishyapti, to'g'rimi? Shunday aka. Mana aziz do'stlar, silindrlarimiz. Mana. Xo'p. Buni narxi necha pul endi buni? Buni narxi aka 33500. Pritsepimiz, avtovoz pritsepimizning o'zi 33500. 33500. Bu yoqda qayerdan bilsangiz, bu yoqda 100 tonnali usulli pritseplarimiz turibdi. Aha. Bular narxchi? Bular narxi aka 34500. 34500 dollar. Aha. Ikkovidan xudo xolasa kelishadigan joylari bor. Bek Buxor kanal nomidan kelsalar. Kelasiz, sen bir xil ekanda narxi? Shunday aka, faqat bir. Xo'p, hozirda lekin haqiqatda ham chastni avtomashinalar, chastni yuk mashinalar ham nima deydi, GM ni mashinalarini tashiyapti. Shartnoma asosida. Pritsep bor, yuk mashina bor, olib turib. Hozir bular ancha ish qizigan aka. Shunaqa. Anchagina ish qizigan. Nechta bor hozir bu yerda? Bulardan bu yoqni o'zida aka 7 ta mashinamiz bor aka. Aha, 7 ta pritsepimiz bor. 7 ta pritsepimiz bor. Nalcha tayyor turibdi. Aha, bitta katta kompaniya agar oladigan bo'lsa, bemalol ishlay biladi. Shunday aka. Xo'sh. 2 etajlik, to'g'rimi? 2 etajli. Mana bu yoqdan boshqaruv tizimi bor aka. Bu yoqdan tushirib, lifta qilsa bo'ladi mana shu yoqdan. Mana. Xullas, marhamat, xarid qilishlaringiz mumkin. China Motors'ga mana shunaqangi avtovozlarimiz ham kirib kelgan azizlar. Shunday. Xo'p, aziz do'stlar, mana China Motors kompaniyasiga mashinalar kirib kelyapti. Mana ko'rib turibsizlar, уже startga turibdi. Mana bu tomonda hozir yangi partiya o'zgarishlar bilan birgalikda kirib kelyapti. Xudo xolasa, ma'lumotlashim bo'yicha xarid qiladigan insonlarga anchagina o'sha yangiliklar bilan birgalikda xarid qilishadi. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar. Mana. Ana endi bu avtomashinalarimizni o'z joylashtirish jarayonlari. Mana avtofurgon, bortli, tentli hammasidan mavjud. Mana. Chakman 53000 avtomashinalari, avtofurgoni, bortli tentlisi, mana buni bartavoylari, xullas hammasidan bor nalichida keldi. Xudo xolasa o'zgarishlar bilan birgalikda yangiliklar qilingan sifati bo'yicha va komfortligi, qulayligi bo'yicha anchagina o'zgarishlar qilingan. Menimcha bemalol xarid qilsa
O'zbekistonda turib, o'zimizning ona yurtimizga ham chiroyli oila tebratsa bo'ladi. Mana shu yuk avtomashinalari bilan yuk tashib, xudo xolasa xalqimizni og'irini yengil qilsa bo'ladi mana. Ko'rib turibsizlar, bir boshidan kelyapti. Mana. Xullas, yangi partiya China Motors'ning avtomashinalari mana kirib keldi. China Motors kompaniyasini skladiga biz hozir. Mana. Xullas, mashinalarni joylashtirish jarayoni ma'lumotlashim bo'yicha ulgurib qolinglar. Masalan, tugab qolishi mumkin, chunki bunaqangi sifat, bunaqangi kachisva va bunaqangi qulaylikdagi avtomashinalar sanoqlik, aziz obunachilar. Mana. Mana uju na startiga perigon bo'lib kelyapti avtomashinalarimiz. Mana. Xullas, avtofurgon ham kelgan, ko'rib turibsizlar, mana orqada turibdi avtofurgon. Chakmanda yangilik bo'lgan 2 spanlilik chakman avtofurgonimiz. Mana. Xo'p, avtomashinamiz mana ko'rib turibsizlar, o'ski kabinani o'ski qismlari avtomashinamiz resorda. Qo'yib har doimgidagi yoqilg'i nima rezerv bachoklarida. Bu kuzovimizning uzunligi 9 metr. 9 metr. Bitta shuni bortini ochib bilamizmi? Kuzovini ochib bilasizmi aka? Kuzovini. Kuzov aka buni tidadi. Mashinaga tegmasin-a. Mana senga ma'lumot. Qo'yib, zadni vid kamerasi bilan kelyapti. Buni ham ko'rsataylik. Kamerasi va orqasida aka meni parkovka. Mana zadni vid kamera va orqada parkovka joylari bu. Olib kelinadi. Xo'p. Bunga ham bemalol bemalol tushadi aka. Gaz tushadi. 25 30 tonna yuk olsak bo'ladi. Shunday. 8 litr gaz balon ketadi. Kubov mashina. Bunga ko'proq ketadi. Shunday. 9 metrlikka ko'proq ketadi. 10 ta ketadi 9 metrlikka. Xo'p. Mana avtofurgonni qo'llanguncha ko'rsatdik va mana bu yerda mana China Motors kompaniyasini o'zi orqada aka yo'qda 7.5 metrlik furgon, 9 metrlik furgon ishtirokalamiz, hammasi shu yerda bo'ladi. Nima qilamiz? Yo'q, o'tib bo'lmaydi. Mashina ustiga chiqamizmi? Shunday aka, polni ko'rsatdi, xolasa. Qo'yib, Rajabbek mana. Mashina ustiga chiqib oldik. Bartoylarimizni. Qo'yib, bu tomonda China Motorsni avtofurgonlari, bitta spanliklari, to'g'rimi? Shunday aka, bitta spanlik 9 metrlik, 7.5 metrlik va ishtirok vaynlarimiz ham bor. Bu tomonga qarasangiz aka, Jack Guzerlar, Victoria Guzerlarimizdan bor aka. Aha, Jack va Victoriyadan bor. Shunday bor. Bu tomonda esa hozir yangi kirib kelgan yuk avtomashinalarimiz mana. Mana ko'rib turibsizlar. Xullas, bemalol ko'ngil xotirjam kelib, xarid qilsak bo'ladi. Xo'sh, China Motors o'zining gaz servisi bor. Gaz servisi, servis xizmati aka, hamma narsasi bor. Ulardan muammo yo'q aka. Aha. Bemalol nima deydi? Ko'ngilli xotirjam olsak bo'ladi. Ishonchli. Chunki chakman O'zbekiston bozorida, O'zbekiston iqlimida o'zini ko'rsatdi, yuk ko'tarishi bilan, qizimasligi bilan va komfortligi bilan. Shunday. Va sifati bilan. Shunday. Aslan sifati bilan. Shunaqa. Qo'yib, aziz obunachilar mana, qo'ldan kelguncha ko'rsatib o'tdik. Ma'lumotlashim bo'yicha sizlarga ma'qul keldi. Agar kimga qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, ekranda Rajabbek ukamiz telefon nomerlari bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Shunday. Xo'sh, to'lov usullarimiz naqd pul, pul ko'chirish, lizing va avtokredit bo'lsa, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Tanish banklar va lizing firmalarimiz bor. Aha, mana. Bu narsadan muammo bo'lmaydi. Bu narsa muammo bo'lmaydi. Va o'tiratayim bitta gapni aytib o'tishga. Xudo xolasa narxga to'liq javob beradi. Boshqa firmalardan ko'ra ancha sifatli va ancha arzonli. Agar biz aytayotgan narxdan agar arzon bo'lsa, shu sifatga javob bersa-ki, o'sha kim qaysi firmadan olishgan, o'sha firmani shartini olib kelsin-ki, o'sha firmadan arzon qilib ham 300-400 dollarlarga bonus qilib beramiz aka. Mana. Xudo xolasa. Qo'yib, bor, arzonlari ham bor. Imina shu chakmanni arzon. Lekin bunaqa sifatda yo'q. To'g'ri. Boshqa firmalar, boshqa kompaniyalar keltiryapti, arzonroq. Endi sifat bo'yicha China Motors kompaniyasi bu narsaga nima deydi? Jilet qilmaydi. Shunday. Avtomashina sifatli bo'lgandan keyin sotuvchini ham, mashinaning egasini ham tili uzun bo'ladi. Shunday. Chunki yuk ortgan paytga avtomashina o'zini
qanaqaligini ko'rsatib beradi. Boshqa kompaniyani mashinasi bilan bir xil bir paytning o'zida bir skladdan China Motors'ning yuk mashinasi chakmani va boshqa kompaniyaning chakman mashinasi ikkalasi bir paytning o'ziga 30 tonna bir joydan yuk ortadigan bo'lsa, ana shu paytga qaysi kompaniyaning mashinasi qanaqaligi o'sha paytga bilinadi. Shunday aka. Men endi mana shu narsani taklif qilib qolaman. Marhamat. Xo'sh, sifatli qizimaydigan komfortni avtomashinani olaman desangiz, marhamat China Motors'ga tashrif buyurib avtomashina xarid qilishingiz mumkin. Samiglavni avtomashinalarimiz nalichida bor, tayyorida bor. Shunday.